Alaykum, туғандар. Мына қой базарға келдік. Қой базарда qo'chqor, soliq, qanday barlig'ini ko'rsatamiz. Qo'ylar qanchadan aka? Assalomu alaykum. 250. Qancha qilishdi aka? Qolgan sotdik, bu ikkovi qoldi. Ha, hech qolgan sotamiz. Bo'ldi, 50 ta yaxshi ekanda. Jiyani bor, 50 ta. Qaysi baho bo'lyapti? Birovi, ikkovi? Hammasi. Qancha? Nechta? 8. 18 yarimdan. 18 yarimdan bo'lyapti ekan. Bir, 8 ta qo'chqor. Barini. Qanchadan bo'ldi hoji? 9'dan beryapti. Ha, bermayapsiz. 19 dan beryapti ekan hoji. Hoji aka, assalomu alaykum. Sog'lig'i yaxshimi? Tinchlik? Telefonga qo'yib Men torta olmayman. Bet men unaqa bet tortmayman. O yerda hali 42 ming. O'ta yaxshi oldi hozir. Ha, yo'q aka. 19 dan beribdi, bermayapti. Ketadi-da. Bir ketma qolsa. Aka, qo'ylar qanchadan ekan? Assalomu alaykum. 25 dan. Qanchadan so'rashdi aka? 20 dan qilib turibsiz. Yo'q, endi Bolizorda u taraf ham yo'q, bu taraf ham yo'q. Xolis bo'lishi kerak. Ha. 20 dan qilib turib berib 20 dan berib beribdir aka. Voy. Aka, qancha beryapsiz qo'y? 62. Assalomu alaykum. Ikkovi. Ikkoviga 62 beryapsiz. Buni ikkoviga 62. O'zikichi O'zimnikini 30 dan so'rashyapti. 30 dan so'rashdi. 12 Nasiya qilib bermadim. Ha, nasiya qilib bermabdi. Boplabsiz ekan. Yo'liga 200 qo'yib beraman deyapti. Qaysi bo'ldi baho aka? Necha pul istayapti aka? 41 300 bo'ldi. 41 300 bo'libdi ekan. Bankka qotirsam bo'ladi. Bo'ldi aka. Ha, любой bank bo'laveradi. Aka, qo'chqoriz qancha ekan? Sizdanmi? 23,5ga ketdimi? 23 yarim. Nima ish qilasiz aka? Tirikchilik. Tirikchilik. Shu Qo'chqor bozorida. Mashalloh. Ammo betingizni olmadim. O'zida ketishga boshladi. Jon. Necha pul edi esimdan chiqib qoldi. 23ga oldim, 500 so'm berishdi, sotdim. 23 ga olibdi, 5 so'm berib sotdi. Assalomu alaykum. Aka, sog'ligingiz. Siz? Xudoga shukur, alhamdulillah ketyapsiz ekan asta-asta. Tinch. O'ziga qaraysiz. Assalomu alaykum. Necha pul baho bo'lyapti aka? Davlatbek, necha pul bo'lyapti? 30 ming so'rayapti. Akam 30 ming so'rayapti. Nima ish qilasiz? Bermayapsizmi? 30 mingga beryapti ekan. Davlatbek ber. To'g'ri kelsa hoji akam ber. 35ga beramiz sizga. Aka, siznikichi? 35ga bo'lsa sizga beramiz. 35 kami bor. 35 ming kam bor. Qancha tishi aka? Qo'zi. Qo'zi ekan. Bozor so'rashdi aka? Qancha so'rashdi? 28 so'rab tur bozor aka. Savdongiz bersin aka. Aka, qo'chqor sizdanmi? Necha puldan ekan aka? 33 mingdan kam. 33 mingdan arish. 33 mingdan kam bor ekan. Bozor so'radimi aka? 28 dan. 28 dan so'rabdir. Savdo azizim. Qo'chqorlar sizdanmi aka? Assalomu alaykum. Qanchadan so'rayapsiz aka? Yaxshimi? 18 dan. Bozor so'rashdi aka? Ne oldu? Qarab tursam var ya. 18 dan deyapti ekan. Aka, sizdanmi qo'chqorlar? Assalomu alaykum. Qancha so'mdan aka? 16 ming. Qanchadan so'rashdi aka? Bozor so'radi. 14 13 so'rab tur. 16 mingdan deyapti ekan. Mashalloh. Savdongiz bersin aka. Qaysi bog' bo'lyapti aka? Assalomu alaykum. Qancha 20 ning ustini olamisan, o yerda semiz qo'zlar bor, sapsim semiz. Aka, qo'chqorlar sizdanmi? Nechi puldan aka? Beramiz. 26 dan. Bozor so'radi aka? Qanchadan so'radi aka? 24 dan. 24 dan so'rabdir. Bular soliq ekan a? Savdo agentsining bardig'i qo'chqor. Bardig'i qo'chqor ekan. Savdo agentsisi aka. Qo'roda qo'zichoqlar qanchadan ekan? Assalomu alaykum. Aka? 15 dan kam. 15 dan kam. Qanchadan berib aytasiz aka? 12,5 dan 15 gacha. 12,5 dan 15 gacha berib aytar ekan. So'ning qo'zilar. 12 ming maslahat. So'ng. Aka, qo'chqorlar nechi pul ekan? Assalomu alaykum. Qo'chqor emas, soliq, soliq. Soliq qanchadan ekan? Mana 20 dan soliqlar. Bozor desin aka. Soliqlar qatori kelibmiz. Qancha bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Sahar 31'ge berib edik. Sahar 31 ga berib o'tir ekan. Hozir ham 28 29 bo'lib turadi, eki to'qdi. Hozir 28 29 berib o'tir ekan. Sahar 31 ga berib o'tir ekan. Qolmaganlar bo'lgan ketdi. Kimdan ekan? Sizdanmi? Qancha so'rayapsiz aka? 25 kam. 25 kam bor. Bozor so'radi aka. Evet. Qanchadan so'radi? 23 dan so'rayapti. Savdo aziz. Soliqlar sizdanmi aka? Qanchadan aka? Var 28 dan. 28 dan. Qanchadan bozor so'radi aka? Hozir so'radi har xil. Har xil so'radi. Qanchadan so'radi aka? 25. 25 har xil so'rabdir. Egasi aytyapti. Savdomiz bersin aka. Sizdanmi aka? Qancha so'rayapsiz aka? 25 dan. 25 dan. Bozor qildi aka? Bozor qilib 25 dan bozor qilyapti. Bugun bozor sus. No bo'z ekan. Ikki tish ekan. Savdoyingiz bersin aka. Aka sizniki qancha? Mınanı 25 de otam, mınanı 17 de otam. Buni 17 deyotadi. Bo'g'iz Buni topdi. 20. Ikon bo'g'iz ekan. Mana qarangizlar. Son. Tishlari ham bu молодой ekan. Bunisini 25 deyotadi. Qisir. Qisir ekan. Bunisi qisir ekan. Savdoyingiz bersin aka. Aka sizdanmi aka? Qanchada so'rayapsiz aka? 15 dan otaman. 15 dan. Bozor so'radi aka. 13 dan so'rayapman. 13 dan so'rabdir aka. Savdomiz bersin aka. Aka sizdanmi? Qancha so'rayapsiz aka? 18 dan kam bor otaman. 18 dan kam bor. 18 dan kam. Biri nima dedingiz? Buna 14. Qolgani 18 17 ekan. Buna 14 ekan kichkinasi. Savdomiz bersin aka. Don xabar aka. Aka siz qanchadan? Assalomu alaykum. O'zidan tatib olar. 16 dan. Qanchadan berib edingiz aka? 15 dan berdim. 15 dan berib beribdir. Bo'ldi aka, baylanish nomeringiz? Ya, nomer kerak. Bo'ldi aka. So'z yo'q. Bozoringiz aytsin aka. Qaysi bog' bo'ldi? Assalomu alaykum. Oqshom 7 chiqilar. Qaysisi bog' bo'ldi? Qo'ysizdan Barda. O men bir Bundan musulmon emasman, monchaga olib turib bo'pti. Qancha bo'ldi aka? Yo'q, men sizga qarz olmay. 13 dan bo'ltadi. Ikki olim, nechi pul berasiz? Mashalloh, 13 dan. O'sha katta nor qora Bak. No, bo'z ekan. Bo'z ekan bunasi. Bunasi. Un bog' bo'ldi. Bunasi? Bo'z. Mına. Mınası uchovi bo'z ekan. Uchovi 50 ming. Uchovi 50 ming deb o'tadi ekan. Don xabar degan aka. Jutibdan. Mana olindi mana. 18 ming olindi bo'z. Maşallah 18 mingga olinib tur bunasi. Savdomiz bersin aka. Ne deysiz aka? Ha, mana assalomu alaykum. 14'tün. 14 dan bo'ldi aka. Nomerini aytaman. Bo'ldi, 14 dan deb o'tadi ekan. Mana qo'zdordi. Kelishim bor ekan. Suraverasiz chalib, nomer байланыш nomerlari aka. 999 999 79 79 19 19 89. 89 байланып chalib bemalol so'raverasizlar. Akam 24 soat javob beradi. Mana. Bozorimiz bersin aka. Üçünü 43 liraya verdim. Uchovini 43 ga beraveradi ekan akam. Uchovini. Байланыш chalishib o'zingiz сөйлешeverasiz. Qarangizlar. Bo'ldi akam, so'z yo'q. Bu yoqda. Aka sizdanmi? Assalomu alaykum. Qanchadan aka? Baylab qo'yishdi. Ha, egasi baylab. Bo'ldi aka. Bo'pti. Egasi. Aka qancha so'rayapsiz? Qaysi bor bo'ldi aka? 27. Maşallah. Nasıl 20? Bor bo'ldi. Don xabar aka. Bo'ldi aka. Mana echkilar. Aka siz maşallah sizdan aka? Qanchadan so'rayapsiz aka? 15 dan. So'rashdi bozor aka. Har xil so'rayotgan buna boldari, nesi ko'raverasizlar. Aka sizdan mi? Egasi yo'q. Sizdan bu? Bu egasi yo'q bak, mayli aka. Aka sizdanmi? Assalomu alaykum. Qanchadan so'rayapsiz aka? 5 mingdan 12 minggacha. 5 mingdan 12 minggacha ekan. O'zingiz ko'rib, baholashib, bunalar 5 mingdan bo'lsa kerak. Qarangizlar. Sonim. Savdomiz bersin aka. O ne yoqda? Maşallah turadi. Bu yoqda erkak. Erkak taka bor ekan. Erkak taka.